Nima uchun insonlar kasal bo'ladi? E'tibor berganmisiz, kasalliklar juda ham ko'payib borgan oxirgi yillarda. Sabab nimada? Nima uchun ta'sirlanadi tez? Tez jahli chiqadi, asabiylashadi yoki yuragidan muammo bo'lishi mumkin, oshqozonidan muammo bo'lishi mumkin, jigaridan muammo bor, o't xaltasidan muammo bor. Xullas qaron, kasalliklar juda ham ko'p. Psixologiya fanida psixosomatika degan fan bor. Ya'ni insonni ko'p kasal bo'lishiga uni psixologik holat sabab. Ya'ni psixologik holat emas, uni fikrlash sabab deyishimiz mumkin. Hozir sizga berayotgan ma'lumotim shundaki, agar siz buni diqqat bilan e'tiborga olsangiz, o'zingizga kerak bo'layotgan xulosani chiqarsangiz, o'ylaymanki, siz nafaqat kasalliklar, balki qaysidir muammolarga ham yechim topa olasiz. Bu shaxsiy rivojlanish. Shaxsiy rivojlanish nima uchun kerak? Qarangda, insonlar oxirgi vaqtlarda emas, xullas qalom, biz tashqi ko'rinishimizga e'tibor beramiz. Sochimizni olishimiz mumkin, soqolimizni olamiz, qizlar borib kiyinishi mumkin, chiroyli kiyimlar tanlashi mumkin, o'ziga qarashi mumkin. Bu siz tanangizga ehtiyot bo'lasiz. Tanangizni rivojlantirasiz. Ko'ryapsizmi? Ovqat yeysiz, sport bilan shug'ullanasiz, tana natijada kuchli bo'ladi. Aqlimizni rivojlantirish uchun biz yoki siz qanaqadir kurslarga borasiz. Nimanidir o'rganasiz, yangi narsani o'rganasiz va bu bilan siz aqlingizni rivojlantirasiz. Endi insonni ruhiyati ham kuchli bo'lishi kerak ekan. Ruhiyatni kuchli qilayotgan narsa bu shaxsiyat. Agar sizni shaxsiyatingiz kuchlimi, siz ishda ham, munosabatlarda ham, har qanday vaziyatda siz natijaga erishasiz. Tasavvur qiling, eng zo'r kelin bo'lasiz, eng zo'r farzand bo'lasiz, eng zo'r xodim bo'lasiz, eng zo'r ota bo'lasiz, eng zo'r ona bo'lasiz va eng zo'r rahbar bo'lasiz. Shaxsiy rivojlanish sababli. Shaxsiy rivojlanish nima? Keling buni shaxsiyat deb olamiz. Mana ikki inson. Birini shaxsiyati kichkina, ikkinchisini shaxsiyati katta. Shaxsiyati kichkina va shaxsiyati katta insonni bular nimaga bog'liq, nima deb o'ylaysiz? Yoshiga bog'liqmi? Yo'q. Yoshiga bog'liq emas. Mana bu tushuncha borki, mana shu yoshga kirdim, man hayotda ko'p narsani ko'rib qo'ydim, man 60 ga kirdim, hayotda juda ko'p narsani ko'rdim, sen hali nimani ko'rding deydi misol uchun. To'g'rimi? Bu tushuncha to'g'ri, ammo qaysidir vaziyatlarda bu tushuncha eskirgan bo'ladi o'zi. Bu tushuncha eskiradi. Hattoki 50 yoshda bo'lib turib 70 yoshli otaxonga dars berish mumkin. 40 yoshda bo'lib turib, uni fikrlashi, dunyo qarashi, hatto o'sha 70 yoshli insonni, 70 yil umr ko'rgan insonni yoshdan ham zo'r bo'lishi mumkin. Bu nimaga bog'liq? O'tgan umrga bog'liqmi? Yo'q. Bu aynan shaxsiyatni katta va kichikligiga bog'liq. Shaxsiyati katta insonni dunyo qarashi keng inson deyishimiz mumkin. Shaxsiyati kichkina insonni dunyo qarashi tor inson deyishimiz mumkin. Qarang, bo'lishi mumkin 20 yoshda hayotidagi katta narsalar haqida suhbatlashadi. Qo'rqmaydi, o'ziga bo'lgan ishonchi zo'r. Ammo 60 yoshda qo'rqadi. 20 yoshda muammolarga emas, muammolarning yechimini topishga harakat qiladi. 70 yoshda faqat muammolar bilan yashaydi. Ko'ryapsizmi? 20 yoshda qimmatli narsasi singanligi, uni qanday tuzatish haqida o'ylaydi. Ko'ryapsizmi? 70 yoshda nimaga sindirganligi va singan narsaga achinish bilan o'tadi. Shaxsiyati katta va kichkina. 20 yoshli yigit yoki mashinasini avariya qildi, mashinani tuzatish haqida, qanday tuzatish haqida o'ylaydi. 70 yoshli inson mashinasini avariya qildimi, mashinaga ketgan puliga, mashinaga sarflagan umriga achinish bilan o'tkazadi. Farq ko'ryapsizmi? Shaxsiyati va kichkina va katta insonlar. Mana shaxsiyati kichkina inson o'sha singan qimmatbaho pasudasi bor, ayollar bor. Aytadi, farzandi bitta choynagini yoki pasudani sindirib qo'ysa, agar aytadi, Madonnani sindirding, qimmatbaho Madonnani sindirding, men qancha pul sarflaganman deb aytadi. Ko'rdingizmi? Bu bilan u ona tushunmaydiki, bolani shaxsiyatini sindirib qo'yayotganligini. Qara nima degani, bu so'zning ma'nosini qarang, bu nima? Mana bu olgan pasudam, Madonnam sandan ham qimmat turadi. Shuning uchun sen urush eshitishga loyiqsan. Endi qarang, unda siz bu vaziyatga qanaqa yondashishingiz kerak? U ertaga hamma narsani sindirishda davom etavermaydimi?
Siz bu vaziyatga shunaqa yondashasizki, ya'ni u sindirganligi xato ekanligini tushunib yetish kerak. Sen hayvonsan deb uni shaxsiyatiga qaratish emas, qilgan ishi yomon ekanligini uni yangilatishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni qanaqadir jazo ishlab chiqarasiz e'tiborsizlik uchun. Ko'ryapsizmi? Demak, shaxsiyat kichkina va kattaligi bu inson yoshiga bog'liq emas. U nimaga bog'liq? Bizning shaxsiyatimiz tasavvur qiling, sharga o'xshaydi. Shaxsiyatingiz kichrayishi va qotishi mumkin, shaxsiyatingiz katta bo'lishi mumkin. Bizda shaxsiyatimizni, sizda shaxsiyatingizni kichraytirayotgan narsa nima? Nima deb o'ylaysiz? Nima bo'lishi mumkin? Shaxsiyat ham kichrayadi. Inson dunyo qarashi ham torayadi. Inson dunyo qarashi torayganligini nimada ko'rishingiz mumkin? Faqat muammolarda ko'rasiz. U faqat e'tiborni muammolarga qaratadi. Kimdandir xafa bo'lish bilan, alam bilan, xafagarchilik bilan o'tkazadi. Uni hayotida doimiy ravishda negativ narsalar, yomon narsalar bo'ladi. Demak, uni shaxsiyati kichkina. U lekin olim, u lekin professor, u lekin juda kuchli shaxs, ammo shaxsiyati kichkina. Nima deb o'ylaysiz? Shaxsiyatida kichraytirilayotgan narsa bu nima? Hissiyot. Hissiyot. Ya'ni yomon hissiyotlar inson shaxsiyatini kichraytiradi. Yomon hissiyot bu nima? Siz bir vaziyatga ikki inson ikki xil munosabat bildiradi. Bilasizmi? Bir vaziyatga. Tasavvur qiling, sizni bugun ishdan bo'shatishdi. Birinchi inson aytadiki, ketgan umrimga achinaman, shuncha vaqtim ketdi, shuncha umrim ketdi, shuncha mehrni berdim dedi. Birinchi inson. İkinci insan, ihtimol bu yaxshilikkadir dedi. İhtimol bunda ham bir hikmat bor dedi. Ko'rdingiz-a? Ya'ni bir bo'layotgan muammoga ikki inson ikki xil munosabat bildiradi. Birinchisi yomon hissiyot bilan yondashibdi. Shaxsiyat kichkina. Shaxsiyat katta inson yomon vaziyatga yaxshi hissiyotlarni ishga solyapti. Yoki bo'lishi mumkin. Xodimlar orasida ko'p uchraydi. Bir xil vazifani bajarayotgan xodim ikkalasi ham bir xil oylik oladi. Ammo ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin ikkalasi ikki xil oylik oladi. Nima uchun? Chunki bittasi faqatgina yomon narsalarni ko'rishda davom etadi, ikkinchisi faqat yaxshi narsalarni ko'radi. Demak, inson shaxsiyatini toraytiradigan narsa bu yomon hissiyotlar. Endi shaxsiyatni katta qilayotgan narsa nima? Nima deb o'ylaysiz? Shaxsiyatni katta qilayotgan narsa nima? Yaxshi hissiyotlar. Siz tasavvur qiling, oila bekasi. Turmush o'rtog'ingiz gul olib keldi. Bir dona gul olib keldi. Siz yomon hissiyotni his qilasizda, yomon hissiyotni his qilishingiz nimada bo'ladi? Ichingizda aytasiz, odamlarni turmush o'rtog'i 1000 bitta atirgul sovg'a qilibdi. Bu qitmir esa bir donagina atirgul olib kelyapti deysiz. Ko'rdingiz-a? Ya'ni bir vaziyatdan faqatgina salbiy tomonni ko'rasiz. Bunisi nima dedi? Dadasi rahmat dedi. Bu ichkaridan chiqadi. Dadasi rahmat dedi. Birgina o'sha unaqa bilan birgina gul bilan mani ko'nglimni tog'day ko'tardingiz dedi. Ko'rdingiz-a? Va buni shaxsiyati shukronalik hissini his qilish natijasida katalashib ketaveradi. Buniki kichrayib ketaveradi. Farq shunda. Shuning uchun siz har doim e'tibor qilishingiz kerak. Ayniqsa farzandingiz bo'layotgan bo'lsa, farzandlaringiz tarbiyasida siz nihoyatda ehtiyotkor bo'lishingiz kerak. Ya'ni ularni oldida kimnidir tanqid qilishingiz, kimnidir yomon tomonlarini ko'rishingiz, kimdandir norozi bo'lishingiz, nimadandir norozi bo'lishingiz uni shaxsiyatini kichraytiradi. Va shaxsiyati kichraydimi? Har doim salbiy narsalarni ko'rishda davom etadi. Va ota-onalar aytadi, to'g'rimi? Men farzandimni o'sha to'garaklarga qo'ymagan to'garagim yo'q dedi. Bu yaxshi o'zlashtirmaydi dedi. Buni tushunishi qiyin dedi. Bu dangasa dedi. Nima uchun? Oilada qanchalar ko'p norozilik hissi bo'lsa, qanchalar ko'p janjalli vaziyatlar bo'lsa, bolani shaxsiyati torayadi. Endi sizga savol. Tasavvur qiling. Mana stakan. Stakanga qancha suv sig'adi? Sig'imi qancha? 100 mg.
Tasavvur qiling. Ammo hozir men kattakon bochka olib kelaman. Uni sig'imi qancha? Ehtimol 100 litrdir. Ehtimol 1 tonnadir. Bunda 100 barobar va 1000 barobar katta. Ko'rdingizmi? Endi sizga savol. Qaysi biri ma'lum bir yoshga yetganidan keyin ko'p natijaga erishadi? Albatta. Endi sizga bir kasb egasini misol keltiraman. Tasavvur qiling, sartarosh. Mana sartarosh do'stim bor-da, ismi Ulug'bek. Bu har videolarim kuzatib boradi. İkkita sartarosh. Shaxsiyati kichkina sartarosh va shaxsiyati bochka deb keladigan sartarosh. Buni aqliga yangilik qilish sig'maydi. Yangiliklar yarata olmaydi. Bunga aytadi. Bugün sochimni yaxshi olmabsiz degan vaqtida bu nima deb javob qaytaradi, bilasizmi? Yoqmasa ket. Yoqmayapti, unda ketaver. Men seni oyog'inga yiqilmayman deb aytadi. Ko'rasizmi? Ammo shaxsiyati kattasiga e'tiroz bildirgan vaqtda aytadi: "Akajon, keyingi safar keling, sizga bepul olaman sochingizni. Yoki shu kamchiligini ayting, men tuzatib qo'yaman" dedi. Bu har doim shaxsiyati katta, shaxsiyati bochka deb kelayotgan inson har doim reklama qiladi. O'zini reklama qiladi. Har doim yangi yo'llar izlashga harakat qiladi. Buni aqli sig'maydi. Bizga bo'laveradi dedi. Va eng qizig'i shundaki, bu bundan norozi bo'ladi. Buni tanqid qiladi va ko'ra olmaydi. Shuning uchun sizni shaxsiyatingiz katta bo'lishi uchun qalbingizdagi hasadni ko'ra olmaslikni havasga aylantiring. Havas qiling. Kimdir zo'r mashina minib yuribdimi? Siz havas qiling. Xudo xohlasa, men ham shunaqa mashina minaman dedi. Qaysidir qo'shni sizdan boymi? Siz havas qiling. Hasad emas. Hasad qildingizmi? Ichingiz toraydi. Shunaqa qo'shnilar borki, ana falonchini qara, shuncha 2 yilda shunaqa imorat qurdi dedi. Shunaqa uy qurdi, uy soldi, qaysi puliga dedi. Buni dedi, qaysidir ishi dedi, demak noto'g'ri dedi. Qanaqadir qing'irich qilyapti bu dedi. Halol yo'l bilan buncha boy bo'lish mumkin emas dedi. Ko'ryapsizmi? Uni shaxsiyat to'rashda davom etaveradi. Bu so'zni eshitgan bolalar ham dangasalik pozitsiyasiga o'tadi. Demak, to'g'ri yo'l bilan boy bo'lish mumkin emas. Nima qilishimiz kerak? Egri yo'ldan foydalanishimiz kerak. Mana sizga oddiygina misol. Shuning uchun biz buni hali sizga to'liqroq tushuntirishga harakat qilamiz. Shuning uchun hozirgi biz bergan ma'lumotlardan xulosa chiqaring. Agar siz xulosa chiqardingizmi, hozir birgina narsani o'zgartira olsangiz, siz natijaga erishasiz. Agar shaxsiyatingiz yana toraytirishda, kimdandir norozi bo'lishda, nimadandir norozi bo'lishda davom etaversangiz, men sizga ishontirib aytaman, siz natijaga erisha olmaysiz. O'zingizda yo'q narsalarga emas, o'zingizda bor narsalarga e'tibor qarating. To'g'ri, pulingiz bo'lmasligi mumkin, ammo sizni harakatga undayotgan aqlingiz, qo'l va oyoqlaringiz bor, ko'zingiz bor. Demak, bular bilan siz nimadir qilishingiz mumkin. Shuning uchun sizga bir narsa aytaman so'zim oxirida. Hayotidan norozi bo'lgan insonlarni kuzating. Qaysi birini hayot yaxshi bo'ldi? Hech qaysi. Shaxsan meni o'zim shu vaqtgacha ko'rganim yo'q. Hayotidan norozi bo'lib turib, hayotida yaxshi narsalarga erishgan insonni men ko'rganim yo'q. Umuman ko'rganim yo'q. Yoki nimadandir qo'rqqan insonni kuzating, nimagadir erishganini men ko'rganim yo'q. Puli kamligidan qo'rqqan inson, pulni yo'qotishdan qo'rqqan inson pulni yo'qotadi. Ko'rasizmi? Qanaqadir muammodan qo'rqqan inson shu muammoga yo'liqadi. Mana sizga oddiygina misol, elementar misol. Shuning uchun o'ylaymanki, siz xulosa chiqarasiz. Kelishdikmi?